Ayollarniki bu. Mana o'zimniki-ku, mana mana mana. Erkaklarniki, mana mana. Qayerdan bildingiz erkaklarnikiligini? Erkaklarnikida oldinda tugmasi bo'ladi. A, bunda yo'q-ku. Ha. Ha. Ha, bu brak chiqqan, brak, brak. Ha, hammaniki original, sizniki brak. Meniki brak? Meniki brakmi? Bilardim bir kuni kelib yuzimga bosishingni. A, gamajni aytyapman. Ha, gamajmi? Ya, bu gamaj, bu gamaj. Ha, esimga tushdi. Ha, ha. Menda bitta variant bor. Ha, men gazetsada yotuvdim. Ha, bitta Farosh opa keldida, xonani yig'ishtiraman dedi. O'sha payt yig'ishtirib, o'shani gamaj ketib qolgan bo'lsa kerak. Ha, birinchi gamajni yechib, keyin yig'ishtirgandi xonani. Yo, sen adashyapsan, adashyapsan, xotin, adashyapsan. U hamma narsani yig'ishtirib bo'lib gamajni yechgan bo'lsa kerak. A, undan battar-ku. Ketaman. Ey, to'xta, xotin, ketib, to'xta, to'xta, to'xta. Shu gamajni yechsam qutulamanmi? Qutulamanmi shuni yechsam? Mana. Oho, sovuq ekan-ku.